Charchab ketdim, o'qishlar jigar. Keldingmi? Charchamayapsanmi? O'pli, qorni ochib ketdi. Alaykum assalom. Ketdi, ovqatlangani boraylik. O'qishda qorni ochib ketdi. Gapi bor ekan senda. Qanaqa gap? Gapir. Aka, короче, Shoh aka menga sovchi qo'ydilar. To'g'richini uydagilarim baribir sizga bermasdi. Shoh? Mana shu ko'rishimni bilasan-u. Ya endi baribir uydagilar senga bermas ekan. Bermaydi ham u. Endi baribir teng tengi bilan bo'lgan yaxshi jigar. To'g'ri. Xafa bo'lmagin mendan. Sizlarda ota-onanglar bor-da, ha? Ya endi baribir teng tengi bilan bo'lgani yaxshi. San aytsang bo'lardi. Sandaqa yetimcha tegmayman. Senga tole kulmasmidi, podsho bo'lsang bo'lmasmidi, jigaring cho'lmasmidi, ko'ngli yarim qora ko'zim, yurak bag'ri.